Aka, go'shtni mana shu narximchagidan bering. Uyga 20 yilga bitta qadrli mehmon kelgan. Voy, gapisham, kim u? Bittanta qarindoshingiz butun umriga ko'chib kelyapti deyman. Aka, sochingizni tok urganmi, nima balo? Ha, man chuchini ko'rsam, tepa sachim tikka bo'ladigan bo'lib qolgan. Mehmon peshanani qirib jeyman seni, qizg'anchiq. 2 kilo dumba ham qo'shib yuboring. Keyingizlar qanaqa mevalar kerak? O, mevalar импортный dan bering, как раз 20 yillik qadrli mehmonimiz bor. Oho, 20 yil odamlarda betam qolmayapti. Siqilmang, mehmonni hurmati 3 kun. 3 kundan keyin ko'chaga chiqarib haydab yuborasiz. Betiga sopol tovoqday, nima aytib urishamaysiz, bejag'imisiz? Fu, mevangiz achchiq, gaplaringiz sassiq ekan, olmaymiz. Ey, jon kuydirishga qaraganda точно o'zini ruhidan kimdir kelyapti. Aka, pista bodom zo'rlardan bering, 20 yillik qadrli mehmon bor. 20 yil? Ha, kelin 20 yil mehmonni xizmatini qilib mazza qilar ekansiz endi. Ha, kuling, maymun o'ynatyapsiz, a? Ha, aka, yetib aytmang, bizni xotin odamasi jaqmaydi. Ha, shokoladni швейцарский sidan beradi. O'zinikilarga швейцарский dan qo'yadi. Meni urug'im kelsa, to'rtta qurtlagan turchak bilan kuzatib yuboradi. Nimaga aynan Timson olyapmiz? Ha, chunki bundan atirgul hidi keladi, narxi ham hamyonbop. Yosh bolalarga ham allergiya chaqirmaydi. Kirlarni ham yumshoqqina qilib yuvadi. Voy, dazmol qilishga ham qiynalmas ekanman-da. Ha, импортный da импортный. Hozir hamma ayollar shundan ishlatyapti. Как раз mehmonimizga ham Timson rosa yoqadi. Bilaman, Timson zo'r. Mehmon kutadigan meni peshonam sho'r. Давай endi zing'illatib ochdiqi. Dadajon! Tilakizim. Voy, gupcham, kuni bilan mehmon deb mendan nima qildingiz? Qani shu qadrli mehmoningiz? O'sha qadrli mehmonimiz mana. Voy, nima mehmon bo'lar ekan? Bu o'zimizni qizimiz-ku. Bizni qizimiz, lekin afsuski, buni o'z egasi bor. Kun kelib avaylab o'stirgan gulimizni bizni bag'rimizdan, yuragimizni bir parchasini qo'shib berib ketadi. Buni faqat qizi bor dadalargina tushunadi. Meni